Alloh taolo baroat kechasiga hammamiz musharraf qilsin. Ko'pchilik so'raydi, kechqurun nima qilay deb. Men aytardimki, bu yerdan maqsad istig'for ko'proq aytish. Nima qilib bo'lsa ham Qur'on o'qiysizmi, nafl namoz o'qiysizmi, nima qilsangiz qilingki, shu tunni duo bilan o'tkazing va kunduzini nafl roza tuting. Sog'ligingiz ko'tarmasa, roza tuta olmasangiz mayli. Lekin imkoniyati borlar albatta nafl roza deb tutish kerak. Niyati ham nafl roza tutishni niyat qildim deydi. To o'sha bomdoddan shom vaqtigacha xuddi Ramazonda tutgandek bir kun roza tutib qo'yiladi. Men yana maslahat berardimki, ko'proq hech narsa bilmasangiz, hech bo'lmasa Qulhu Allohu ahadni o'qinglar. Chunki men buni ko'p aytayotganim, ko'pchiliklar so'rayapti, Qur'on bilmaydi, harakat qilsin, lekin bilmasa 3 marta Qulhu Allohu ahadni o'qisa, mana shu Qur'onni xatm qilgan savobini oladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisalom Qulhu Allohu ahadni Qur'onda 3dan 1 qismi bilan barobar savobga ega bo'ladi degan. Ya'ni xatm qilgandek bo'ladi 3 marta o'qisa. Yoki bo'lmasa istig'for ayting yoki kalima ayting, qo'yingki nima qo'limizdan kelsa qilaylik. Muhimi tunni duo bilan o'tkazaylik.